Ey birodar bo'ldi chekma g'am, bu 5 kunlik dunyomiz bir kam. Musofirlikni ko'rib baham, ukam deysiz akam bo'lasiz. Qo'lni bering chekma ko'p alam, dardingizga bo'layin malham. 90 yoshga kirganimda ham, ukam deysiz akam bo'lasiz. Musofirlikda non topayotgan, halol mehnatli oilasin boqayotgan, to'y qilaman deb uyiga shoshayotgan, ukam deysiz akam bo'lasiz. Alloh asrasin issiq joningizni, mag'rur tuting egilmasin boshingizni. Birga yengaymiz tashvish g'amingizni, ukam deysiz akam bo'lasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum Jizzax ahli. O'tkir akamiz 52-turimizga mana shu K5 ni yutib olgan. O'zim borib kutib olaman degandi. Eshik ko'p ekan akamiz. Mana olib keldik mashinani. Yanga qani oldi sotish shartnomasi, yanga oldi sotish shartnomasi, tex pasporti, mana kaliti. Muborak bo'lsin. Tilaklaringizni ayting obunachilarimizga. Obunachilarning ham omadini bersin. Bergan, o'tkazgan pullarga rozi bo'lsin. Doimo sizlar ham omadlaringizni bersin. Xursand bo'ldingizmi? Ha, ha, albatta xursand bo'laman-da. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Yaxshi o'yin ekan mana og'aynilar. O'tgan yili meni jiyanimga chiqdi Baxmalga. Unda Kobul yutib oluvdi. Polvon emasmi? Polvon. Muzbuloqqa chiqdi. Muzbuloq, Baxmal Muzbuloqqa chiqdi o'tgan yili. Baxmalga chiquvdi, Kobul yutib oluvdi. Olib kelib berdi. Xuddi shu Rossiya o'yinidan olib kelib berdi. Rahmat. Mana endi Pochchaga chiqdi. Pochchaga omad tilaymiz. Baxmal qator tolgan bitta Kobulda olib borganmiz, bitta polvon edi-da. Yo'q, Muzbuloqqa bordi. O'tgan yili Muzbuloqqa bordi. Yo'q, yaqinda olib bordik. Bir o'ynangizlar. 2 oylar bo'ldi. Mana yaxshi. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladimi? O'ynasangiz bo'ladi, faqat Rossiyada agar jiyanlar bo'lsa, aka ukalar bo'lsa, Rossiyadan o'ynasa bo'ladi. Rossiyadan. Yolg'on kanal biz nomimizdan ochilgan ko'p. Ehtiyot bo'lamiz, yolg'onchilarga ishonmaymiz. Kimdir Telegramga yozsa, 20 ta bilini puli chiqarib tasha, moshin olib borib beramiz deb ishonmanglar. Shunday. O'tkir akaga moshin olib kelib berdik, haqqoniy ekan deb shoshilib pulni tashamanglar. Agar sizlarga moshin chiqsa, uyinga qatnashsangiz, biz primoy efirga telefon bilan gaplashib, mashinangizga mana shuni olib kelib beramiz. Shunday, shunday. Keling bir suhbat qilaylik siz bilan aka. Keling. Siz nima deysiz opa dadangizga? Oling. Avvalambor assalomu alaykum. Chiqqandan xursandmiz. Rost o'yin ekan. Ishonsalaring bo'ladi hamma. Muborak bo'lsin. Sizlarga ham omad tilayman ishlaringizga. Rivojini bersin avvalambor. Shu rahmat sizlarga ham. Mana ishonchli ekan, o'ynasin hamma. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Rahmat. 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 Xizmat beringizlar. Karışan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebleri balım. Karışan halıma var mı ikbalım? Yüzleri ay, lebleri balım. Yar bulup beni, yar bulup beni, yar bulup beni, bir bari halıma. Sorasay sorab qo'y haccamingdan, Sorasay sorab qo'y haccamingdan. Quchog'iz oching deysana. Yaqinroq kelib qo'y ha joningdan, yaqinroq kelib qo'y ha joningdan.